Rossiyadan O'zbekistonga qaytish uchun charter reyslarga qanday ro'yxatdan o'tish mumkin? Pandemiya sababli chegaralar noma'lum muddatga yopilishi ortidan dunyoning ko'plab davlatlarida qiyin vaziyatda qolayotgan o'zbekistonliklardan saytimizga ko'plab murojaatlar kelib tushmoqda. Xo'sh, O'zbekistonga qaytish uchun nima qilish kerak? Kun.uz muxbiri shu savolga javob olish maqsadida Rossiyada faoliyat olib borayotgan yurist Botirjon Shermuhammad bilan bog'landi. Huquqshunos savolimizga javob berar ekan, dastlab butun dunyoda amal qilayotgan karantin tartibi va Rossiyadagi o'zbekistonliklar soni ko'pligini inobatga olganda bu unchalik oson emasligini ta'kidladi. Unga ko'ra, Rossiyadagi O'zbekiston fuqarolari avvalo charter reyslar uchun ro'yxatdan o'tishi va o'z navbatini kutishi kerak. Charter reys tashkil qilinganda elchixona xodimlari navbat bo'yicha har bir fuqaro bilan bog'lanadi. Charter reyslarda eng avvalo bemorlar, homilador ayollar, keksalar va yosh bolaliklar olib kelinadi. Botirjon Shermuhammad charter reyslarga ro'yxatdan o'tish tartibi borasida ham ma'lumot berdi. Unga ko'ra, fuqarolar 3 xil tartibda ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Charter reyslarga ro'yxatdan o'tish formasini to'ldirish orqali O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalari tomonidan tashkil qilingan quyidagi Telegram manzillariga ma'lumot yuborish orqali uz.co.rus charts 1 O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalariga qo'ng'iroq qilib bog'lanish orqali Call markaz +7 499 230 0076 +7 499 238 3620 Konsullikning tezkor shtab raqamlari +7 977 86 1677 +7 977 86 1274 +7 977 86 1655 +7 977 86 1273 Qayd etish kerak, salkam 2 oydan buyon vatanga qayta olmayotgan o'zbekistonliklarni qaytarish uchun tashkil etiladigan charter reyslar jadvali haqida ma'lumot berilmay kelinmoqda. Tashqi ishlar vazirligi charter reyslarini tashkil etish masalasini maxsus komissiya hal etishini bildirgan. Internet orqali pul ishlashga qiziqadiganlar diqqatiga, sizlarga Cloudtech saytini tavsiya etaman. Bu yerda sizning qiladigan ishingiz registratsiyadan o'tish va robotni arenda qilib olish. Qolgan ishni robotni o'zi qiladi. Marhamat, opisaniyadagi silka orqali registratsiya qiling va pul ishlashni boshlang. Sardoba aholisi uchun uy quramiz deb katta miqdorda pul yiqqan firibgarlar aniqlandi. Sirdaryo viloyatida Sardoba fojiasini peshava qilib shaxsiy hisob raqamiga 41 milliondan ortiq mablag' jamlagan firibgarlar ushlandi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi xabar bermoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida diqqat xayriya, Sardobada uy quramiz deb fuqaro manbada ismi qisqartirib ko'rsatilgan DJ nomiga Davr bankdan ochilgan plastik kartasiga 2020-yilning 2-may kunidan 8-may kuniga qadar 41 million 679 ming 708 so'm miqdoridagi pul mablag'lari yig'ilganligi aniqlandi. Hozirda ushbu holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda, deyilgan xabarda. Shu sababli Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi fuqarolardan ijtimoiy tarmoq va boshqa joylarda tekshirilmagan ma'lumotlar orqali xayriya qiling, uy quramiz, yordam beramiz deb bong urayotgan ayrim firibgarlarga ishonmaslikka chaqirgan. Habibning ashaddiy raqibi chempionlik kamaridan mahrum bo'ldi. AQShning Florida shtatida UFC 249 musobaqasi bo'lib o'tdi. Unda Toni Fergyuson Justin Getjiga mag'lub bo'ldi. Toni Fergyusonni muddatidan avval taslim qilgan Justin Getji yengil vaznda vaqtinchalik chempionga aylandi va u endi rossiyalik UFC chempioni Habib Nurmagomedovning keyingi raqibi bo'lishi kerak. Habib Twitter'dagi sahifasida Justin Getjini Toni Fergyuson ustidan qozongan g'alabasi bilan tabrikladi va jang ajoyib o'tganini yozdi. Shuningdek, u Justin juda aqlli jang o'tkazganini ta'kidladi. So'ngra Nurmagomedov Instagramdagi sahifasida navbatdagi jang haqida post yozib qoldirdi. Unda uning surati va orqa fonda Getji surati aks etgan. Ushbu sportda, ayniqsa ushbu vaznda hamisha ortingdan nafas olib turadigan och sherlar bo'ladi. Agar bo'shashsang, holing voy. Ayrimlar ketadi, boshqalar keladi. Buning ajablanarli joyi yo'q. Biroq men o'q ochishdan oldin yiqilmayman. Biz hali jang qilamiz, deya yozgan u. Bugungi turnirda Fergyusonga qarshi Nurmagomedov oktagonga ko'tarilishi kerak edi. Biroq Habib virus pandemiyasi tufayli Rossiyani tark eta olmasligi sabab jangni bekor qilgan edi. Bu bir necha yil ichida Fergyuson va Nurmagomedov o'rtasida bekor qilingan 5-jang edi. Virus qaytyaptimi? Beparvolikka berilib ketmayapmizmi?
Bugun O'zbekistonda virus aniqlanganlar soni tuzalganlar sonidan salkam 2 barobar ko'proq bo'ldi. Adashmasam oxirgi marta 20-aprel kuni virusga chalinganlar soni tuzalganlar sonidan ko'p bo'lgan edi. 20 kun davomida bemorlar soni faqat minusda edi. Ya'ni tuzalishlar ko'proq bo'layotgandi. Afsuski bugun yana plyusga qaytdi. Birgina Toshkent shahrining o'zida bir kunda 61 ta holat qayd etildi. Bu bitta bizda emas. Masalan, Janubiy Koreyada ham bir oylik pasayishlardan so'ng virusga chalinganlar soni keskin oshdi. U yerda so'nggi sutkada virusga chalinganlar soni 34 kishiga oshdi. Bu 12-apreldan buyon qayd etilgan eng yuqori ko'rsatkichdir. Janubiy Koreyadagi yangi kasallanish holatlarining barchasi bir yigit bilan bog'lanmoqda. U virusga chalingani gumon qilinganiga qaramay 2-mayga o'tar kechasi Itaewon shahridagi 5 ta tungi klubga borib, ko'p odamlar bilan muloqotda bo'lgan. Umuman olganda so'nggi kunlarda ancha beparvorlikka berilib ketayotgandekmiz. Xuddi xayolimizda barchasi ortda qolganday, hech narsa bizga xavf solmayotganday yurishga ko'nikib qolmayapmizmikan? Karantin cheklovlari uchun yengillik berilgani bilan gigiyena qoidalarini unutib qo'ymaylik. Masofa saqlash, niqob taqish, qo'llarimizni tez-tez sovunlab yoki antiseptik vositalardan foydalanishni unutib qo'ymaylik. Masjidul Haromda maxsus sterilizatsiya darvozasi o'rnatildi. Virus tarqalishining oldini olish maqsadida Masjidul Haromning Qirol Abdulaziz darvozasiga maxsus uskuna o'rnatildi. Sterilizatsiya darvozasi deb ham aytilayotgan mazkur uskuna antiseptik sprey yordamida odamlarni sterilizatsiya qiladi. Teplovizor kameralari 6 metr uzoqlikdan tana haroratini o'lchay oladi. Aqlli ekran esa bir vaqtning o'zida 25 kishining tana haroratini qayd etishi mumkin. The Guardian nashrining yozishicha, bunday uskunani Masjidul Haromning boshqa darvozalari oldiga ham o'rnatish rejalashtirilgan. Xalqaro yo'nalishlarda yuk tashuvchi namanganlik 5 nafar haydovchida virus infeksiyasi aniqlandi. Xalqaro yo'nalishlarda yuk tashish bilan shug'ullanib kelgan namanganlik 5 nafar haydovchi virus infeksiyasiga chalingani aniqlangan. Ular hozirda viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanmoqda. Bu haqda viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi mutasaddilari ma'lum qildi, deya xabar beradi Daryo muxbiri Azizbek Abduvaliyev. 2020-yilning 15-aprelidan 10-may kuniga qadar O'zbekistonga xalqaro yuk tashish bilan shug'ullanuvchi jami 556 nafar Namangan viloyatida istiqomat qiluvchi fuqaro kirib kelgan. Ularning 244 nafari yopiq karantinga joylashtirilib, barchasidan tahlillar olingan. 222 nafar haydovchi boshqa viloyat hududida harakatlanib, 90 nafari esa MDH davlatlariga chiqib ketganligi ma'lum bo'lgan. 10-may holati bo'yicha viloyat hududiga kelgan 45 nafar chet ellik yuk tashuvchi vaqtincha karantinga olingan bo'lib, tahlillar natijasiga ko'ra viloyat hududidan chiqarib yuboriladi. Sinovli kunlarda jiddiy tashvish tug'dirayotgan xavflardan biri uzoq va yaqin xorijga qatnovchi yuk mashinalari haydovchilarining karantin qoidalariga amal qilmasligi bilan bog'liq. Belgilangan tartiblarga ko'ra bu toifa insonlar viloyatga kirib kelishlari chog'ida qat'iy ravishda virus infeksiyasiga tibbiy tekshiruvga jalb etiladi. Buning uchun tegishli mutasaddilardan iborat tizim xizmati yo'lga qo'yilgan. Ammo shunday muhim va zarur amaliyotdan bo'yin tovlash va o'zini chetga olish holatlari ham kuzatilmoqda, deydi viloyat Sog'liqni saqlash boshqarmasi boshlig'i Solijon Mo'minov. O'zga yurtlarda bo'lib Namanganga qaytyapsizmi? Demak, sizga sanitariya epidemiologik vaziyatga tahdid tug'diruvchi sifatida gumon bilan qaralishi tabiiy. Ya'ni sizning to'la sog'lom va virusni yuqtirib olmaganligingizga kafolat yo'q. Barcha gumonlardan xoli bo'lish uchun esa oilangiz va yaqinlaringiz oldiga borishdan avval birinchi navbatda tibbiy tekshiruvlardan o'tishingiz, belgilangan tartibga muvofiq alohidalanishingiz zarur, deyiladi boshqarma tomonidan e'lon qilingan murojaatda. O'zbekistonda 10-may soat 22:30 holatiga ko'ra virusga chalinganlar soni 2418 nafarni tashkil etmoqda. Koreyadan O'zbekistonga navbatdagi insonparvarlik yuki jo'natildi. Avvalroq O'zbekistonning Janubiy Koreyadagi elchixonasi tomonidan virus infeksiyasiga qarshi kurashish bo'yicha xalqaro hamkorlik doirasida umumiy og'irligi 34 tonna bo'lgan insonparvarlik yuki shakllantirilgani haqida xabar berilgan edi. Mazkur ko'makning og'irligi 6,2 tonna bo'lgan birinchi qismi O'zbekistonga 26-aprel kuni olib kelingan edi. Dunyo axborot agentligining xabar berishicha, bugun 10-may kuni umumiy qiymati $192,000 ga yaqin tibbiy vositalar shaklidagi navbatdagi insonparvarlik yuki ortilgan O'zbekiston Airways aviakompaniyasining maxsus samolyoti Seuldan Toshkentga parvoz qilgan. Qimmatli yuk tarkibiga avtomatik boshqariladigan ko'p funksiyali tibbiyot karavot, antiseptik va dezinfeksiya vositalari, tibbiy niqoblar, inson immun tizimini mustahkamlashga xizmat qiladigan ozuqaviy qo'shimchalar kiritilgan. Insonparvarlik yordami Janubiy Koreyaning
Bomi Engineering, LH Corporation, Evergen Motors, Infinity Co. Ltd. kompaniyalari, Shinhan universiteti hamda ushbu mamlakatda vaqtincha mehnat faoliyatini olib borayotgan vatandoshlar va o'zbekistonlik talabalar tomonidan taqdim etildi.